Ushbu dasturimizda sizlarga tvorogli niqoblarni tavsiya etamiz. Demak, tinglang. Tvorog tarkibida ko'p miqdorda vitamin va minerallar mavjud bo'lib, ular yuz terisi sog'lomligini tiklash va undagi ajinlarga qarshi kurashishda yordam beradi. Masalan, undagi A vitamini terini yoshartirsa, B12 vitamini yuz terisi rangini yaxshilaydi. Magniy mikroelementi esa kollagen ishlab chiqarilishiga ko'mak berib, ajinlarga qarshi kurashadi. Yuz uchun niqoblardan foydalanishdan avval teringiz turini aniqlab oling. Quruq teri uchun eng yog'li tvorog, yog'li teri uchun esa aksincha yog'sizlantirilgan tvorogdan foydalangan ma'qul. Tvorog va bananli niqob. Yuz terisini qisqa vaqt ichida tartibga keltirish kerak bo'lsa, bu niqob aynan siz uchundir. U teridagi ajinlarni tekislab, namlantiradi, oziqlantiradi va tetiklik bag'ishlaydi. Niqobni tayyorlash uchun 1 osh qoshiq tvorog va bananli pyureni 2 osh qoshiq smetana bilan aralashtiring. Niqobni yuzingizga suring va 20-30 daqiqa qoldiring. So'ngra iliq suv bilan yuvib tashlang. Bu niqobdan haftasiga 2-3 marotaba foydalansangiz bo'ladi. Natijasi esa 1 oyga bormasdan seziladi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.